Assalomu alaykum, hurmatli Shamsun.uz obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilar. Hurmatli obunachilar, mana shunday g'unojin ishqibozlari чёрный пёстра. Xudo xohlasa, onasi чёрный пёстра bo'lgan. Otasi o'zimizni местный ala ho'kizlardan, o'sha российский порода bo'lgan. Sotuvda, xudo xohlasa, buni to'liq ma'lumotlarini yoritib o'tamiz siz obunachilar uchun. Xudo xohlasa, mana ketlari, orqa kengishliklari juda ham zo'r. Yelinchalari, xudo xohlasa, sutli. Onasi nechta sut bergan buni, do'stim? 20 ta onasi sut bergan, xudo xohlasa. Mana. Enli, polvon. Yosh oyliklari 6 oylik a bu? 6 oylik ha. 6 oylik, xudo xohlasa. Yosh g'unojinchamiz, kimdir shu sigir qilaman, mazza qilib foydalanaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana o'zi yuzidan ham yosh oyliklarini 6 oyligiga ishonch komil qilsangizlar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, buni bo'ylarini o'lchab ko'rdik. Endi video davomida o'lchash qiyin bo'lmasligi uchun 1.5 santimetr реально bo'lgani, kelib o'lchab olaverasizlar, xudo xohlasa. 1.5 santimetr. Mana toza molcha. Kimdir shu zo'r sigir qilaman, yoshligidan o'zim tarbiyalayman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Haqiqatdan ham buzovcha juda ham toza порода. Mana orqa kengishliklariga ham e'tibor qilamiz. Toza. Qoni toza g'unojinchamizdan yaxshi sigir bo'ladi, xudo xohlasa. Bolani ham yaxshi beraman, qorinlari ham kengishgina. Baquvvat molchamiz. Buni narxini qancha aytyapmiz, do'stim? Do'stim, qarang, buni 14 deyapmiz. Kelishtirib beramiz. 4 million, ha? Ha. 14 million aytilyapti. Xudo xohlasa, qiziqqan aka-ukalarimiz bo'lsa, Sigir qilaman desa, sigir qilib foydalanaman degan aka-ukalarimiz uchun ekranga nomerlarini qo'yib o'tamiz. Kelishtirib beriladi, ha, do'stim? Ha. O'tib berasiz, ha? Savdosi bor. Savdosi bor. 14 million aytilyapti. Hurmatli obunachilar, savdosi bor, o'tib beriladi. Kimda kim shu yaxshi g'unojincha olaman, yaxshi sigir qilaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib, xudo xohlasa, kelishib, savdosini qilib, Shamsiddin o'z obunachilari uchun chiroyli qilib kelishtirib berasiz, ha, xudo xohlasa, do'stim. Nasib bo'lsa kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turishlaringizni so'rab qolamiz, xudo xohlasa. Mana shunday foydali videolarni chiqarishda davom etaveramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.